Senga nima bo'ldi? Rangim oqarib ketibdi. Men betob bo'lganim yo'q. Bilasizmi, men homilador ekanman. Yaqinda farzandli bo'lamiz. O'g'il farzand ko'rishimizga aminman. O'g'limizni otasiga o'xshab, Gogolyoning buyuk va jasur himoyachisi qilib tarbiya qilaman. Xursandligimdan o'xshimni yo'qotib qo'ydim. Bir tomondan xursand bo'lay desam, boshqa tomondan farzandimiz taqdiriga achinib ketyapman. Siz faqat xursand bo'lishingiz kerak. Bu parvardigorning bizga bo'lgan yuksak marhamati.